Bismillah. Bismillah har bir ishning muqaddimasi. Assalomu alaykum. Bugun siz bilan Saodat asri kitobini o'qib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning tug'ilishidan to vafotigacha bo'lgan hayoti sirlarini o'rganamiz. Video boshida kanalga obuna bo'lishni unutmang. Muallif Ahmad Lutfiy Qozonchi. Saodat asri 3-kitob 35-qism. Bismillahirrohmanirrohim. Badrda qilingan tijorat musulmonlarga mo'ljaldan ham ko'p foyda keltirdi. Bu yerda 8 kun turishdi. Makka tomon jimjit, raqiblarni kelmasligi aniq bo'ldi. Nihoyat musulmonlar Nabiy Akmal janobimiz boshchiliklarida orqaga qayta boshladi. Bu gal bir yo'la 2 xil tijorat amalga oshdi ham. Alloh va Rasulining roziligiga noil bo'lishdi, ham hamyonlari pulga to'ldi. Ushbu voqeani izohli o'laroq nozil bo'lgan oyati karimlarda Oliy Mavlo shunday marhamat qildi. Bas, u yurishdan biron noxushlik yetmay, Allohning ne'mati va fazli bilan qaytdilar. Ular Allohning rizoligini istadilar. Alloh esa ulug' fazli marhamat sohibidir. Albatta o'sha sizlarni vasvasaga solmoqchi bo'lgan shaytonning o'zidir. U sizlarni o'zining do'stlaridan, kofirlardan qo'rqitmoqchi bo'ldi. Bas, agar mo'min bo'lsalaringlar, ulardan qo'rqmangiz, mendan qo'rqingiz. Oli Imron surasi 174-175-oyatlar. Havas bilan boshlanib, mahzunlik bilan tugagan nikoh. Rasululloh janobimizning tutingan farzandlari Zayd 1 yil oldin uylanayotganida turmushi baxtli o'tishiga ishongan edi. Zaynabdek go'zal oliy nasab qiyin ahvolda qolganlarga yordamini darig' tutmaydigan qizga uylanar ekan, u baxtli bo'lmaydimi? Bu samimiy, shirin xayollarni tez kunlarda haqiqatga aylanishini kutib yurdi. Lekin bu orzusi ro'yobga chiqmasligi unga tobora ayon bo'la boshladi. Bolaligidan payg'ambarlar sultoni janobimiz sallallohu alayhi vasallamning tarbiyalari ostida voyaga yetdi. U zotni ota deb bildi. Dasturxonlarida ovqat yedi, birga hayot kechirdi. Tarbiya va odob insoniylik fazilati jihatidan u insonlarning oldingi safidan joy olishi shubhasizdir. Ta'assufki, oila hayoti kutganchalik bo'lmadi. To'g'rirog'i, Ummu Aymanda topganini undan bir necha bor go'zal Zaynabda topolmadi. Zaynab o'z nasli va go'zalligi bilan faxrlanar edi. Rasulullohning zavjalariga qarar, ularga hech kim ko'rmasdan o'zini shunday o'y-xayollarda yurar ekan, o'zini ozod qilingan bir qulning nikohida ekani unga bir talihsizlik bo'lib tuyulardi-da. Albatta, aslida Zaynab eriga ozod bo'lgan qul sifatida qarashdan voz kechganida edi, yuzaga chiqqan ko'p huzursizliklar barham topib ketardi. Yoxud Zayd o'rtalaridagi bu tengsizlikni hisobga olib, uylanish masalasini avvaldan o'rtaga qo'ymaganida edi, ish batamom o'zgacha hal bo'lar edi. Oila qurganlarning ilk kunlaridanoq er-xotin o'rtasida paydo bo'lgan va borgan sayi kattalashgan muammo nihoyat jiddiy tus oldi. Xo'sh, bu holda ayb kimda bo'lishi mumkin? Yo har ikkalalari tengma-teng aybdormi? Bu mavzuni qo'limizda mavjud manbalar yordamida izohlashning imkoni yo'q. Bir kuni Zayd yana faxr koinot janobimizning huzurlariga keldi. Ammo bu gal nihoyatda ezg'in bir holatda edi. Dardini Rasulullohgina ayta olardi. Zaynabga uylanganidan buyon bo'lib o'tgan mojarolarni birma-bir gapirib berdi. Faxrul Mursalin, men qurilgan bu oiladan xushlanmagan edim. O'shanda tushunishni xohlamading demadilar. Har holda bir paytlar uni farzandlikka qabul qilganlar va har bir dardiga malham bo'lish vazifalarini deb bilganlar. Shuning uchun Zaydning gaplarini oxirigacha eshitdilar. Zayd so'zlarini men ortiq birga tura olmayman, ey Allohning payg'ambari deya yakunladi. Ayolingga egalik qil va Allohdan qo'rq dedilar Rasul akram sallallohu alayhi vasallam. Zayd qarama-qarshi o'ylar, ziddiyatli tuyg'ular girdobiga uyiga qaytdi.
ayoliga egalik qilish va Allohdan qo'rqish. Bular yaxshi narsalar. Zayd Allohdan qo'rqadigan inson. Ammo bu Allohdan qo'rqishning ma'nosi Janobi Mavlo huzurida hisob berar ekan, ayoli oldidagi vazifalarni risoladagidek bajarmaganligi xususida vijdoni taskin topadigan darajada ish tutgani, tinch-totuv yashab ketish uchun lozim bo'lgan har qanday fidokorlikni eng yaxshi tarzda ado etgani va bunga ishonch hosil qilgani, bularni Alloh rizoligi uchun bajargani, oila buzilishiga sabab bo'ladigan xatti-harakatlardan uzoq turish va bu kabi holatlar ayoli tomonidan sodir etilsa sabr va muloyimlik bilan muammoni sulh yo'li orqali hal etish. Ertaga bu oila ajralishi bilan nihoya topsa, ajralishga sababkor shaxs bo'lmaslik. Payg'ambarga xos tavsiya edi bu. Uylanish xususida Allohdan qo'rqishning ma'nosi ustida uylangan Zayd bu bir jumla fikr yuritgani sayin keng ma'nolar bilan to'lib borayotganini ko'rdi. Ammo endi oilaviy turmushning mazasi qochgan, er-xotin ayri-ayri yo'llardan kelayotgan yo'lovchilar kabi bo'lib qolishgan edi. O'rtada bu ko'ngilsizliklarga qatra-qatra tomayotgan bir kosa bo'lib, bir tomchi u sabr kosasini to'ldirdilar. Bir kuni bu kosani to'lib to'kilishi ayon edi. Bu orada Jabroil amin keldi. Rasul akram janobimizga Zayd bilan Zaynab orasidagi kelishmovchilik ajralish bilan tugashi hamda keyinchalik Zaynab ul zotni o'zlariga zavja qilib berilajagini bildirdi. Zayd ikkinchi bor sarvari olamning oldilariga keldi. El kelishida olgan tavsiyalarga amal qilishga rosa uringani, ammo orada o'tgan shuncha kun ichida oilasi bilan munosabatlari tuzilish o'rniga yana keskinlashganini aytdi. Oxirida ajralish haqida so'z ochib, bu boradagi fikrlarini so'radi. Sayyidul Bashar sallallohu alayhi vasallam bu safar ham Zaydni xotiniga egalik qilishiga va Allohdan qo'rqishga buyurib jo'natdilar. Ammo ko'p o'tmay Zayd 3-bor keldi va "Yo Nabiyalloh, men Zaynabni qo'yib yubordim" dedi. Endi oila rishtasi uzilgan, uni qayta bog'lab bo'lmasligi aniqlashdi. Shu tariqa katta bir havas bilan boshlangan turmushni Zayd katta xafaqonlik bilan tugatgan edi. O'zaro mehrsiz, huzur-halovatli oila qurib bo'lmasligiga yana bir bor qanoat hosil qilgan Zayd bu hodisadan keyin Ummu Ayman bilan avvalgi turmushiga qaytdi. Zaynab esa o'zi yoqtirmaydigan bir hayotni orqada qoldirib boshini ozod qildi. Ramazon oyi keldi. Mo'minlar yana saharlikka tura boshlashdi. Buyuk Mavloning rizoligi uchun yeyish-ichishni tark etib, quyosh botgunga qadar ro'zani buzadigan barcha amallardan uzoq yurishning ma'naviy lazzatini topishar edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimiz kechalari taroveh namozini masjidda chiqib o'qib berardilar. Jamoat safi 2 va 3 kecha yana ortdi. 4-kechasi payg'ambarimiz masjidga chiqmadilar. Odamlar taroveh namozini farz deb o'ylab qolish ehtimollari bor edi. Shuning uchun chiqmaganlarini bildirib, bundan keyin u namozni har kim yo uyida, yolg'iz yo masjidda o'qilishi mumkinligini tavsiya qildilar. Bir kuni Janobi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam masjidda ashablari bilan suhbat qurib o'tirganlarida yonlariga qattiq xafa ekani rang-ro'yida shundoq bilinib turgan bir odam keldi. "Yo Nabiyalloh, tamom bo'ldim, yondim" dedi u. "Nima? U seni tamom qilgan?" "Ro'za holimda ayolimga yaqinlik qilib qo'ydim. Ozod qilishga bir quling bormi?" "Hozirgacha hech qulim bo'lgan emas." "Endi uzluksiz 2 oy ro'za tuta olasanmi?" Kelgan odam afsus bilan boshini chayqadi. "Ey Allohning rasuli, boshimga kelgan bu balo men ayni ro'zadorligimda sodir bo'ldi. 60 faqirni to'ydirishga kuching yetadimi? Sizni haq din ila yuborgan Allohga qasamki, faqirni to'ydirishga hech qurbim yetmaydi." Boshqa bir chora qolmagan edi. Rasululloh janoblari unga kutib turishini aytdilar. Haligi odam bir chekkaga o'tib o'tirdi. Rasululloh ashablari bilan suhbat davom ettirdilar. Ittifoqo o'sha payt payg'ambarimizga bir
zambil to'la xurmo keltirib faqirlarga tarqatilishi so'raldi. Payg'ambarimiz qani u yongan odam deya ovoz berdilar. Shu yerdaman yo Rasululloh, mana buni oldi, kambag'allarga sadaqa qilib tarqat. Kelgan kishi o'zini yengil boshiga termuldi. Bu holimga qarasangizchi yo Nabiyulloh degisi kelardi. Keyin bunday dedi. Mendan ham kambag'alga tarqatamanmi yo Allohning payg'ambari? Qasam ichaman. Ha, Allohga qasamki, Madinani o'rab olgan shu qora toshloq orasida mendan kambag'alroq inson yo'q. Hazrati payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oziq tishlari ko'rinadigan darajada kulib, unda bu xurmoni olib borib oilangga yedir deya marhamat qildilar. Baxtli turmush. Shavvol oyining ilk kunlari Ummu Salama uzoq yillar bir yostiqqa bosh qo'ygan erining g'amini unutishga harakat qilardi. Hech kimga turmushga chiqmay, hatto bunday takliflarni qabul qilmay, o'ziga oro bermay joiz bo'lgan 4 oyu 10 kunlik idda muddatini tugatdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam janobimizning tavsiyalariga binoan o'zi va marhum eri haqqiga Alloh taolodan rahmat va mag'firat tilab, chin dildan samimiy duo qilardi. Bir kuni uy ishlari bilan ovora ekan, eshik taqilladi. Kelgan Umar ibn Hattob edi. Salom senga, ey Ummu Salama. Sizga ham salom bo'lsin, ey Hattobning o'g'li. Rasululloh nomlaridan elchi bo'lib keldim huzuringga. Marhabo, yo Umar. Aziz mehmon uyga kirdi. Janobimiz sallallohu alayhi vasallam sening qo'lingni so'rayaptilar, ey Ummu Salama. Ummu Salama hazratlari Umarning bunday bir taklif bilan kelganini aqliga sig'dira olmas edi. Tugun endi ochilgan edi. Oylardir Abu Salamadan xayrliroq yana kim bo'lishi mumkin savolining javobini qidirgan. Biroq Rasululloh janoblari bunday duoni bekordan bekor tavsiya qilmagandirlar degan uyda duosini og'zidan qo'ymay keldi. Endi esa bunday bir taklif rad etilmas, hatto taraddudla qarshilanmas edi. Ammo ko'pni ko'rgan bir xotin edi Ummu Salama. Yillar davomida achchiq va totli ko'p xotiralar uning ruhini ne hayot tajribalari bilan yo'g'rilgan. Har bir mo'mina ayol faqat orzu qila oladigan eng baxtli nikoh taklifi va bu taklif Allohning rasulidan chiqishi. Biroq Ummu Salama bu sharafga noil bo'lishdan ham ko'ra ko'proq bu sharafni muhofaza qila bilishning yanada ahamiyatli ekanini tajribasila bilar edi. Juda yaxshi taklif bilan kelibsan, ey Hattobning o'g'li. Biroq men rashkchi bir xotinman. Bundan tashqari qarovga muhtoj yetimlarim bor. Payg'ambar janobimizning ranjitadigan biror nojo'ya xatti-harakat sodir etib qo'yamanmi deb qo'rqaman. Payg'ambarlar imomi hazratimizga salom va hurmatimni yetkaz va ul zoti barokatning takliflarini qabul qila olmasligimni ayt. Buyuk Umar bu odob, bu tarbiyadan lol holda u yerdan chiqib ketdi. Ongliklarning viqorli bir tuyg'uning asari edi bu muomala. Oyog'ini ostigacha kelgan bebaho ne'mati Rasululloh janobimizning ko'ngillarini o'ksitib qo'ysama degan andisha ila rad etish. Ummu Salama bu munosabati bilan ham Rasulullohning takliflarini rad etdi, ham Allohning roziligiga noil bo'ldi. Rasul akramning hurmat qilgan har bir kishi biror maktabda o'qimagan Ummu Salamaning bu harakati qarshisida lol qolib unga chuqur hurmat ehtirom ko'rsatishi tabiiydir. Ey ayollar dunyosining gultoji, ey sultoni anbiyoning sharafli xotini, ey mo'minlarning suyukli onasi, hoki poyingizni ko'zimga to'tiyo qiladiganlardan sizga bitmas tuganmas salom va hurmatlar bo'lsin. Dengizlarda bir tomchi suv qolgan muddatgacha yer yuzida nafas olguvchi bir inson qolgunga qadar ummati Muhammaddan salom va sevgi bo'lsin sizga. Ummu Salamaning javobi sarvari anbiyoga yetkazildi. Bu safar sultoni anbiyo janobimiz Umar ibn Hattob yonlariga olib Ummu Salamaning uyiga o'zlari tashrif buyurdilar. Ummu Salama terib
oshlab o'tirgan ekan, darrov ishini yig'ishtirdi. Qo'llarini yuvib muhtaram mehmonga peshvoz chiqdi. Ichi xurmo to'lasi bilan to'la bir ko'rpachani payg'ambarlar imomining ostlariga to'shadilar.